O bugünkü dersimiz alındaki use reducer, yani React hook'tan kiradığın use reducer fonksiyonu. Mana şu use reducer degen fonksiyon. Yani bu fonksiyon use state'ge juda mos, juda o'xshash use state. Lekin use state'ga qaraganda use reducer murakkabroq state'larni kontrol qilish uchun ishlatiladi. Endi use reducer nimaga o'rganamiz, nimaga bizga kerak deyiladigan bo'lsa, hamma kompaniyada Redux degan narsani middle senior developer'da bilish kerak edi. Agar junior bo'lib turib ishga kirmoqchi bo'lsangiz, balkim siz Redux degan state management'ni so'ramas. Lekin agar siz middle yoki senior darajasida ishga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizdan albatta Redux degan mavzuni so'raydi-da. Agar siz use reducer'ni yaxshilab o'rganib olsangiz, Redux'ni bemalol 2-3 kunda o'rganib qo'ysa bo'ladi. Yani 2-3 günde yapmaz. Bitti oturgan organ pozisyonu burada. Eğer use reducer'ın nimeliğini yakışılar düşünmüyorsa. Yani use reducer anı şu Redux'teki fonksiyondan faydalanan halatı yaratılgan de cüde okşaş. Amal becerdiş oranı. Şunun için hem reducer depo ilgen. Yani reducer Redux'teyen bu. Yani şu sebep use reducer'ı biz öz organ işimiz kereye bulalım. Şimdi birinci use state halatını görelim. Use state öz demeklerdi. Const yani ne dedi? Plus minus ezgende bir de rakam köpeğe fonksiyonu işletip görelim. Birinci bundan kigin halatını çalıştıramız. Use state. Başlangıç halatı ne olursa. Şimdi. Hop. Bizde button var. Minus olsun. Bundan keyin span tagini içinde. Mana shu state bo'lsin. Ya'ni mana shu state nimani bizga ko'rsatib beradi? Xo'p, state nazar yozib qo'ygan ekan. Olimdaniki? Mana bu state print qilyapmiz. Bizga nima ko'rsatib beradi? Ana shu state. Bu state baktım bakın kuşaların gerek. Mana bunu sizce? Aha, span. Mana bu Ben mi? span'ın içindeki state nimani ko'rsatadi ekranda? Distraction of state'ni o'zini ajratib beradi-da, use state'dagi ma'lumot. Bu yerda konstruktor yozgan ekanmiz. State ko'rsatib beradi, to'g'ri mu? Mana bu narsa. Hozir qilmoqchi bo'lgan ishimiz mana shu plus bossa 1 ga ko'payish kerak, minus bossa 1 ga kamayish kerak. Buning uchun onclick funksiya berib decrement. Endi mana shu decrement degan funksiyani yasaymiz. Const decrement. Set state içinde ne oluyor? Dalımcanı ki? Sonunu bir iki kemal ettiriş gerek. Ekremi filiz bırakılardı da. State minus bir bulalım. Mani şu state hazır ki nul halatı. Hani şu state'den minus bir ayrı koyalım.
Endi xuddi mana shu narsani decrementga incrementga qilamiz. Ya'ni ko'paytirishga. Increment. Endi minus emas. Bizda plus bo'ladi. On click. Increment. Mana. Xo'p, endi mana shu narsani use reducerdan foydalangan holatda amalga oshiramiz. Ya'ni use reducer ham state management uchun ishlatiladi. Ya'ni mana bu kelayotgan datani ustida qandaydir bir amal bajaradigan bo'lsak, ana shuni kontrol qilish uchun ishlatiladi. Endi mana bu yerdan keyingi reducer yasab olaylik. Const bunda ham yaratilish o'rni use state bilan bir xil. Faqat bunda use reducer. Bunga hop. Uzr. Count. Endi bunga hop. Set state dedik. Odatda use state ishlatganimizda biz state undan keyin set state derdik. Shunaqami? Endi use reducerda biz dispatch deymiz. Ya'ni bu dispatch ham istaganicha nomlanish mumkin. Ya'ni set state ham biz faqat set state emas, buni xohlagan nomimizni qo'yishimiz mumkin edi. Dispatch ham xuddi shunday. Lekin bu international nom hisoblanadi, ya'ni xalqaro mana shu dispatch deb ishlatiladi. Ya'ni qayerda dispatch ishlatiladigan bo'lsa, demak use reducerdan kelyapti ekan degan tushuncha bo'ladi. Yo use reducerdan yoki redaxdan. Mana shuning uchun men ham dispatch ishlataman. Ya'ni bu dispatch xuddi set state ga o'xshagan funksiya. Olimjoniga tushunarli gap? Tushunarli. Bunda oldida qo'shimcha qo'ymas ekanmizmi sizlarga? Nimaga o'xshab? Ana use state qo'yamiz-ku, o'shanga o'xshab qo'shimcha qo'ymaymiz. Qo'yamiz, qo'yamiz. Bunda olimjoniki hozircha 2ta parametr o'z ichiga oladi. O'z aslida 3 ta parametr ichiga oladi. Men sizga hozir 2 tasini tushuntirib beraman. 3-uncisini keyingi darsda tushuntirib beraman. Hozir sizga 2 ta parametr oladi. Ana shu parametrda nima vazifani bajarishini tushuntirib beraman. Bizda set state ichida mana bu yerda 0 degan qiymat qo'ydik-a. Xuddi mana shu qiymat bunda ham qo'yiladi 0. Lekin mana shu qiymatdan oldin bitta parametr o'z ichiga oladi, ya'ni buni reducer deb nomlab olamiz. Bu parametr funksiya vazifasini bajaradi. Qachonki biz mana bu dispatchni chaqirganimizda, ya'ni set state da mana bu yerda set state deb chaqirdik-ku. Xuddi ana shunda dispatch deb chaqirganimizda mana bu reducer degan funksiya ishlaydi. Bu reducer degan funksiyani hozir o'zimiz yaratib olamiz. Const reducer. Ya'ni reducer ham olimlarniki istaganincha nomlanishi mumkin. Lekin reducer deyilishi globalda xalqaro hamma reducer deb oladi. Ya'ni buni istaganingizcha nomlab olishingiz mumkin. Endi bu reducer degan funksiyani ichida 2ta parametr bo'ladi. Ya'ni parametrli hop state ikkinchisi action. Hop state bilan actionni hozircha ya'ni hozir 2 ta parametr oladi, state bilan action deb tushuntiring. Ichiga return state deb yozib qo'yaman. Ya'ni nimaga hozircha state, nimaga actionligini dars davomida tushunib olasiz. Endi demak bizda count bilan dispatch count oddiy state vazifasini bajaradi, ma'lumotni ishlatish uchun. Agar biz mana shu countni ishlatadigan bo'lsak, bizga demak 0 qiymatni chiqarib beradi. Mana bu oddiy state da yaratilgan funksiyalar edi, to'g'rimi olimjoniki? Endi commentga olib qo'ydim. Endi mana shu narsani xo'p state o'rniga count deb yozaman. Mana bu count.
Hazırca mən iki də battı nəyəm, comment qap qoyamən, xata verədi bunuza, ekranda görüb alamız. Yani, 0 çıxarı verdi, almıyorum ki. Yani bu, mənə bu count işlətkənimizdən keliyətkən 0 qiymət. İndi, xud da mənə şündəyə biz decrement, increment qılıb köpəytirədən bəlsək, bittə qiymət qaşırədən bəlsək. Yani bunu açıb alamız. Birinci, fakat plus'tan başlayacak, yani fakat köpeltirdi. Bunun için, bana bu onClick var ki, alınacağını ki, biz increment verdik. Şimdi bir yerde dispatch veririz. Dispatch. Yani bu dispatch, bana bu dispatch. Şimdi, bana bu dispatch içine yazamız. Kaçan ki, mana shu dispatch funksiya ishlaydigan bo'lsa, mana bu state doim mana bu yerdagi qiymatda olinganiki. Endi mana shu state ga 1 ni qo'shib qo'yamiz. Mana 1 qo'shildi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Agar bizda 2 ta harakat bo'ladigan bo'lsa-chi, ya'ni xuddi mana shu qiymatni birga kamaytirish bo'ladigan bo'lsa-chi, unda qanday ishlatiladi degan savol to'g'ridan to'g'ri tug'iladi. Ya'ni biz bitta dispatch ishlatyapmiz, mana bu yerda dispatch ishlayapti, bu dispatch ichida reducer degan funksiya ishlaydi. Endi mana shu reducerga aytishimiz kerakki, switch action type. Ya'ni mana bu action'dan bizga type keladi, turi. Funksiya, biz funksiyaga qanaqa buyruq berishimizni turini aytib qo'yishimiz kerak. Ana shu turiga qarab funksiyaning ichidagi amallarni turli xil usulda bajaradi. Misol uchun, mana bu dispatch degan funksiyaga type beradigan bo'lsak, olinganiki. Misol uchun, xo'p, bunisi decrement edi, shunaqami? Decrement. Decrement. Decrement deydigan bo'lsak, mana bu yerda tekshiramiz. Switch case agar dispatch funksiyasi turi decrement bo'ladigan bo'lsa, decrement bo'ladigan bo'lsa return state plus 1 bo'lsin. Ya'ni state'imiz mana bu narsa, ana shu state'ga 1 qo'shib qo'ysin. Bu state hozir 0. Endi mana bu funksiyani ishlatishimiz mumkin. Bu yerda ham aytamizki, dispatch funksiyamiz mana bu object funksiyasini, ya'ni qavsdan shakllar qavsi ichida bo'ladi. Type turi. Xo'p, mana bu decrement o'zi kamaytirish degani edi. Buni increment deb yozib qo'yamiz, ko'paytirish, decrement kamaytirish bo'ladigan bo'lsa, demak, bizga 1 ni ayirib qo'ysin. Xo'p, demak, decrement bo'lsa 1 ni ayirish kerak mana bu yerda. Endi case ikkinchi holatini tekshiramiz. Case hop, increment. Agar case increment bo'ladigan bo'lsa, return nima bo'ladi olinganiki? State plus 1. Endi switchda o'tganmiz, biz doim default holatni yozib qo'yishimiz kerak. Default state. Ya'ni mana bu yuqoridagi shartlar qanoatlantirilmasa state o'ziga qayt, ya'ni hech nima o'zgarmagan holatda bizga ma'lumotlarni chiqarib bersin. Ya'ni bu ham doim return bo'ladi. Xo'p, endi funksiyalarni yozib ekranda ko'rishimiz mumkin.
Yani plus funksiyamız işle yaptı. Minus bassak minus işle yaptı. Yani biz bitta funksiya yazganimizda reducer degan funksiya. Mana bu yerdan bizi funksiyamız turi qanday bo'lishini aytamiz dispatch orqali. Funksiyamızın turi qanday bo'lishiga qarab turib ichida amallarni bajaryapti. Endi bu oddiy ko'rinishida, ya'ni ba'zan mana bu use state bilan hozirgi holatda bir xilga o'xshab tuyulish mümkün. Belki undan ko'ra use state ishlatib qo'ysagan bo'lardi-ku degan savol tug'ilib qolishi mumkin. Lekin agar bizda proyekt kattalashib ketadigan bo'lsa, albatta use reducerga ehtiyoj juda ko'payadi va kodimizni qisqa soddalashtirishga ham olib keladi. Endi xuddi mana shu narsaga bitta misol qilib to do application qilamiz. Ya'ni to do application nima degani? Misol uchun bozorga borsangiz, ro'yxatlarni yozib olasiz. Bugun xo'p kartoshka olaman, sabzi olaman, piyoz olaman deysizda, qog'ozga yozib olasiz. Ana shu qog'ozga yozib olgan narsalaringizni agar kartoshka oladigan bo'lsangiz, kartoshkani ustiga nima chizib qo'yiladi-ku odatda. Demak, olindi. Endi piyoz olaman, boshqa narsa olaman. Xuddi mana shunga o'xshagan holatlarni ifodalaydigan bo'lsak, bizga state mana bu use reducerni foydali tomoni ko'rinadi. Demak, siz bilan hozir mana shu narsani qilamiz. Ya'ni use reducerni yana ham yaxshiroq tushunib olasiz. Bularni o'chiramiz. Ya'ni birinchi bizga ro'yxat qilish uchun input kerak bo'ladi. Ya'ni ro'yxatni yozasiz. Xo'p, inputda birinchi state yaratib olarkanmiz. Const name, set name. Bu name mana bu input uchun kerak bo'ladi, use state. Hozircha bo'sh. Endi input valyusi value. Mana shu name bo'ladi. Endi onChange funksiya qiladigan bo'lsak, ya'ni ichiga yozgan ma'lumotimizni olish uchun. Set name i.target.value. Ya'ni i parametr mana bu funksiya onChange funksiyadan kelyapti. Xo'p. Const endi reducer yaratib olamiz. Xo'p, nima deb olsak bo'ladi? Todos dispatch. Endi boy aytdik, use reducer bo'ladi bo'ladi. Use reducer deymiz, use reducer. Birinchi funksiyamiz reducer bo'ladi. İkincisi, hozircha bizga mana bu bo'sh array bo'ladi. Ya'ni ma'lumotlarni saqlash qilib borish uchun bizga array kerak bo'ladi-ku. To'g'ri ma'lumjon aka? Ha, to'g'ri. Mana shuning uchun biz arraydan foydalanamiz. Endi, demak, bizda this to do mana bu reducer degan funksiyamiz ham tayyor, state'imiz ham tayyor input uchun. Endi mana bu reducerimizni mana bu yerda funksiyasini yaratib olamiz. Const reducer return state. State hamda action. Demak, reducer funksiya doim state bilan action oladi parametr sifatida. State bu doim mana bu yerda qanday ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, ana shu narsa. Action esa dispatch funksiyamizni turi hisoblanadi. Ya'ni dispatch funksiyasining ichida biz turini hamda ma'lumotlarni prop qilib jo'natib yuborsak ham bo'ladi. Buni hozir ko'rib olamiz yana bir bor. Xo'p. Ekranda ko'rib olaylik. Sahnangizda. Bizda olimdaniki input bor. Endi mana shu inputga xo'p bitta button yarataylik.
Ya'ni qachonki ana shu batnni ezganimizda listga ro'yxatdan qo'shib bersin. Button submit submit. Hop. On click. On click bo'lganda handle submit degan bitta funksiya yuborsak. Demek ki hozircha mana shu funksiyamiz. Endi qachonki biz mana shu tugmani bosganimizda mana input yonidan kelib chiqadi hozir. Mana mana bu tugma chiqdi. Endi qachonki biz mana shu tugmani bosganimizda mana bu input ichiga yozilgan ro'yxat pastga list bo'lib chiqib tushib qolsin deymiz. Endi buning uchun qilishimiz kerak bo'lgan yo'llardan bittasi alohida bitta komponent yaratib olib, bu komponentni olib kelish bo'ladi. Yoki ana shu o'zimiz turgan komponent ichida to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlarni yangilasa ham bo'ladi. Xo'p, buning uchun o'zimizga qulayini qilamiz. Xo'p. Birinchi ya'ni mana bu to-do's ga har safar yangi ma'lumot qo'shilganimizda mana uni ichiga chiqib qoladi. Demek to do map yani aytgan edik oldingiki xo'p arraylarni for loopga o'xshab aylantirish map qilish uchun map degan funksiyadan ishlatamiz value bu map degan funksiyani ko'p marta o'tib shekli return xo'p return nimaga desak bo'ladi to do degan bitta komponentimiz bo'lsin. Ana shu komponentga yuboramiz. Value. Xo'p, demak value ni prop qilib yaratamiz. Demak, birinchi biz to do degan komponent yaratamiz. To do js. Import React from React. Const return bizga value degan prop kelyapti to'g'ridan to'g'rimi mana bu yerda value degan prop jo'natyapmiz export default to-do endi biz mana shu value dan kelayotgan xo'p bizda mana bu inputni ichiga yozganimizda name degan nima qo'ydik-a o'zgaruvchi. Mana shu ichiga yozgan ma'lumotimiz bizga chiqarib berish kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun xo'p #1ni chiqaraveramiz. #1 ichida demak bizda value degan prop ichida name degan qiymat bor. Mana shuni chiqarib berish kerak. Hozircha shuni ma'lumot kelmayapti, shuning uchun to'g'ridan to'g'ri name deb yozib qo'yaman. Bu yog'ini to'g'rilaganimizdan keyin buni ham qo'shib qo'yaman. Xo'p, demak, mana bu to-do deb yaratgan komponentimizni app ichiga import qilib olib kelamiz. Import to-do from to-do. Xo'p. Hozir hech qanaqa ma'lumot chiqmaydi chunki mana bu arrayimiz hozircha ichida hech qanaqa ma'lumot yo'q. Endi mana shu arrayga dispatch orqali ma'lumot qo'shish uchun biz qachonki mana bu on submit tugmasi bosilganida mana shu bosilgan tugmaga aytishimiz kerakki dispatch ichida boya aytdim type bo'ladi. Ya'ni ma'lumot qo'shyapmizku biz funksiyamizga. Ana shunda add deb qo'yaylik hozircha. Bu yerda type bor, demak dispatch biz qanaqa funksiya jo'natishimizdan qat'iy nazar ana shuni to'g'rini aytib qo'yishimiz kerak.
Çünkü bizde bitti reducer degen funksiya bor. Ana şu reducer funksiyaga bittemez bir nechta dispatch degen funksiyani yuboramiz mana bu yerda. Demek qachon biz dispatch degen funksiyani ishlatadigan bo'lsak, reducer degen funksiyani ichida ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda bittemez bir nechta dispatch degen funksiya reducer funksiyani ichiga kelib joylashyapti. Endi ana shu kelib joylashayotgan dispatch degen funksiyalar turi bo'lmasa qanaqa amal bajarishi reducer degan funksiya bilmaydi. Shuning uchun biz doim type degan funksiyani nomini yozib qo'yishimiz kerak. Undan keyin biz aytishimiz kerakki, xo'p, mana shu dispatch degan funksiyada mana bu name degan bitta to do list, ya'ni ro'yxatlar qo'shilyapti. Ana shu ro'yxatni qo'shib qo'y degan ma'lumotni yozishimiz kerak. Endi buning uchun mana bu yerda reducer degan funksiya to'g'ridan to'g'ri mana bu name ga access qila olmaydi, ya'ni ishlata olmaydi. Buning uchun biz mana bu dispatch degan funksiyani chaqirayotganimizda uni yuborishimiz kerak. Ya'ni odatda payload degan objektni ishlatamiz. Payload bu ham global nom bo'ladi. Ya'ni mana shu payload degan nom orqali ishlatishni o'rgansangiz, demak Redux'da ham qiynalmaysizlar, hamda payloadni ishlatganingizdan yaxshi tomoni qolgan developerlar ham nimani ishlatayotganingizni, payload nimaligini bittada tushunib oladi. Lekin bu payloadga istaganingizcha boshqa nom qo'yishingiz mumkin. Demak, tushunarli. Biz hozir bu yerda payload ichiga bitta name jo'natamiz, xolos. Mana bu name object key, mana bu name esa mana bu yuqoridan kelayotgan name, ya'ni bu namega input ichida ma'lumot yozamiz. Ana shu ma'lumot. Endi demak, bizda payload bor, type bor. Reducer funksiyasining ichiga kelamiz. Aytamizki, xo'p, demak, birinchi tekshiramiz. Switch action type. Action type'dan tekshiramiz case. Agar case add bo'ladigan bo'lsa return array ichida, demak ma'lumotimiz bizda array ichida, bizda state ekan. Ya'ni state'ni biz destructcha qilib olamiz. Mana bu state'ni destructcha qilib olamiz. Ya'ni bu state'ni ichida, mana buni ichida qanaqa ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, hammasini olib kelib ol deganda bu 3 ta nuqta state. Endi mana shu state'ga biz yangi ma'lumot kiritishimiz kerak. Birinchisi id bo'ladi. Idni xo'p date to'chka now, mana bu shunday qiladigan bo'lsak, bizga avtomatik tarzda hozirgi soatni millisekundlarga ajratib qo'yadi. Ana shunda bu o'zgarmas, har bitta itemga yangi nom kiritilganday bo'lib qoladi, bir xil. Endi bunga name qo'shamiz. Nameimiz, xo'p, demak biz mana bu yerda dispatch degan funksiyada payload ichida name jo'natyapmiz. Mana shu payload action ichidan keladi. Ya'ni biz action.payload name deydigan bo'lsak, demak bizga mana shu name input ichidagi nima yozilgan bo'lsa, ana shu name olib kelib beradi. Demak action payload.name. Demak bizda name ham keldi. Endi uchinchi keyimiz completed. Completed. Ya'ni bu completed boshda false bo'ladi. Ya'ni biz qilayotgan programmamiz nimaydi? Bozorga borib turib birinchi ro'yxat qilamiz, kartoshka, sabzi, piyoz, ana shu narsalar bozorda olinganmi yo'qmi, mana shuni tekshirardi. Bu completed false degani olinmagan degani, boshida birinchi ro'yxat yaratilganda bu narsalar olinmagan bo'ladi. Mana shu narsani ifodalaydi false. Xo'p, demak bizda hamma narsa tayyor. Endi switchda bilamiz doim default qiymat bo'lishi kerak. Default, ya'ni default return bizda state'ga. Ya'ni default return state degani, agar mana bu case qanoatlantirmasa, demak state mana buni ichida nima bo'lsa, ana shunga qaytib qo'y degan. Ana shuni o'zgartirmasdan chiqarib qo'y degan. Xo'p, demak bizni programmamiz tayyor. Yana bir tekshirib olamiz. Mana bu input ichidagi ma'lumot onchange ido target value name ga kelib boradi. Endi bu name da bitta button bor, submit, submit degan.
on subbint ichida funksiyamiz bor, dispatch degan funksiya. Bunda add degan funksiya turi bor, undan keyin payload name yuqoridagi name'dan kelyapti. Qachonki mana shu click bo'lganda, on submit click bo'lganda dispatch ishlaydi-da, mana bu case ga keladi, ya'ni birinchi holat. Case add bo'lsa, demak state ga mana bu turdagi yangi ma'lumot qo'shib qo'y degan buyruq beradi. İşletip görürüz. Yani kartoşka submit de basamız. Demek name. Bana bu narsa çıkıp geldi. Yani bitti basamız. İkinci name çıkıp geldi. Demek ki hamısı işle yaptı. Bu da fakat design'dan kill yaptı. Bu design'ı doğrulap koysaydı böyledi. Demek bitti design'da şimdi div tushdi. Demek name bilan mana bu yerda qo'shilyapti. Demek o'z o'rnida ishlayapti, hech qanaqa muammo yo'q. Lekin bitta bu yerda qilishimiz kerak bo'lgan ish, qachonki biz mana bu submit tugmasini bosganimizda mana bu yerdagi kartochka degan so'z o'chib ketish kerak. Endi mana bu yerga biz hech qanaqa qiymat qo'shmadik. Buni ham hozir tekshiramiz. Demek on click bo'lganida mana bu yerda aytishimiz kerakki, mana bu name ichi set name set name set bu stoyu kalış gerek. Endi mana bu biz to do degan komponentimizni ochib olamiz. Mana bu yerda ko'rsatgan edim. Ya'ni value.name value bizda nima edi? Reducer'dan kelayotgan mana bu qiymat edi. Endi biz to do'si map qildik. Map deganimizda har bitta value'ni ichini alohida bitta to do degan komponentga jo'natib yuboryapti. Buning ichida bizda nima bor? ID bor, name bor, completed bor. Demak, mana bu yerda hop completed degan print qo'ysak bo'ladi, lekin hozircha name o'zi yetar ekan. Name o'zini print qilamiz. Hop, agar kerak bo'ladigan bo'lsa completedni chiqarishimiz mumkin. Mana kartoshka, kartoshka, kartoshka. Xo'p, buni ham stand tag yopib qo'yaylik, kichikroq chiqadi. Span. Demak, piyoz. Piyoz. Endi ichi ko'rdingiz, mana bu yerda bitta piyoz yozildi, uni update qo'ydi, yangilab qo'ydi. Xo'p, olma. Olma, keyingisi xo'p, banana. Mana banana deb turib, yangi qiymatlarni qo'shyapti. Endi bu narsa qayerdan kelyapti? Bizda mana bu reducerimiz ichidan kelyapti. Reducerimiz ichiga dispatch degan funksiyaga biz add degan add turidagi dispatch funksiyasini jo'natyapmiz. Endi biz nima qilishimiz mumkin? Mana shu funksiyani agar mahsulot olingan bo'lsa, xo'p, nima deydi? Ustiga chizib qo'yishimiz mumkin yoki rangini o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Yoki delete o'chirib yuborishimiz ham mumkin. Keling, mana shu funksiyalarni yaratamiz. Button toggle bo'lsin. Xo'p, keyingisi delete. Endi toggle bilasizlar, almashtirmoq. Endi demak toggle degan button, ikkita buttonni yaratib oldik. Mana shu buttonlarga biz nima jo'natib olishimiz kerak? Bitta dispatch degan funksiyani jo'natib olishimiz kerak. Mana bu todo degan komponentimizga parametr sifatida dispatch dispatch degan funksiyani jo'natib olishimiz kerak. Bu dispatch mana bu reducerdagi dispatch funksiya. Odatda bizda nima deydi? Agar biz use state ishlatadigan bo'lsak, on click funksiyasiga on delete funksiya jo'natishimiz kerak, on add funksiya jo'natishimiz kerak, yangi qo'shish uchun yoki ma'lumotlarni o'zgartirish uchun on update degan funksiya jo'natishimiz kerak. Shunaqa ma'lumotlarni ko'p marta qayta-qayta jo'natishimizga to'g'ri kelardi.
Endi bu yerde biz bitta dispatch funksiyaga yönetemiz. Endi dispatch funksiyaga biz turini aytib qo'ysak, ana shu turiga qarab turib o'zi ma'lumotlarni yangilab olaveradi. Endi demak biz toggle qilganimizda onclick hop mana bu yerda value ni oldi. Demak biz endi dispatch degan qiymatga ham ega bo'ldik. Endi dispatch ichida dispatch hop onclick onclickda mana shu dispatch ishlatamiz. Dispatch. Hop, aytib o'tganman, dispatchda biz nimalar ishlatishimiz mumkin edi? Dispatchda biz parametr ishlatishimiz mumkin edi hamda payload ishlatishimiz mumkin edi. Ya'ni type bilan payload ishlatishimiz mumkin edi. Birinchisi type. Ya'ni type toggle bo'lsin. Toggle. Endi keyingisi payload. Payload. Ya'ni payloadda xo'p bizga nima kerak bo'ladi? Mana bu kelayotgan value ni ID ish kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu value ni ID siga qarab ma'lumot produkti olingan yoki olinmaganligini aniqlab olishimiz mumkin, ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni mana bu yerda xo'p biz nima ishlatdik? Spend ichida value ni name ni ishlatdik. Mana shu yozilayotgan isimlar, mana shu yozilayotgan isimlar ma'lumot olgan, olingan yoki olmaganligiga qarab turib o'zgarsin deylik. Misol uchun style color agar value dot dot hop completed complete ya'ni complete degan funksiya biz mana bu yerda hop completed degan key bergan edik objektda. Mana shu narsa agar completed bo'ladigan bo'lsa, demak hop nima bizga rangini red ko'rsatsin. Agar completed bo'lmagan bo'lsa black ko'rsatsin. Mana shu ikki qiymatni berib qo'yaylik. Demak bizda hozir hammasi completed bo'lmagan mana shu holatda. Hop, agar biz mana bu toggle degan tugmani bosadigan bo'lsak, olindi deganida mahsulot. Hozir biz funksiyaga ma'lumot qo'shmaganmiz, shuning uchun xato beryapti. Ana shu toggle bosganimizda produkti olingan bo'lib qolsin. Demak biz dispatch funksiyada type toggle jo'natyapmiz. Uning ichida payload ID'sini jo'natyapmiz. Mana shu mahsulotni ID'sini. Endi bu yerdan shu mahsulot ID'sini topadida payload dispatch. Mana shu mahsulot ID'sini topadida yuqorida defaultdan oldim. Shuni case completed degan qiymatini o'zgartirib qo'ydim. Case agar case hop nima edi bizda toggle'da toggle bo'ladigan bo'lsa hop mana bu yerga yozma. Toggle bo'ladigan bo'lsa biz aytishimiz kerakki return birinchi ID'sini topib olaylik. ID'sini topib olish uchun biz nima qilamiz? State, ya'ni mana bu yuqoridagi state ana shuni map qilamiz. Map to bo'ladi. Hop, ikkita bitta parametr kelyapti deylik. Endi mana shu narsa chiqib kelyapti, to'g'rimi bizga ma'lumotlar? Har bittasini map qilib beryapti. Shuning uchun biz tekshiramiz if agar mana shu to do ni ID'si teng bo'ladigan bo'lsa action.payload ID'siga. Ya'ni action'dan biz mana bu yerda payload'dan ID jo'natyapmiz, to'g'rimi? Mana bu ID'ni payload'dan ID kelyapti. Mana shu biz jo'natayotgan ID'ga teng bo'ladigan bo'lsa aytishimiz kerakki return value. Value ichidagi hamma ma'lumotlar o'zgarmasdan kelsin. Faqatgina value emas, bizda to do edi. Bugun hamma ma'lumotlar o'zgarmasdan kesimda completed degan qiymati mana bu qiymat completed degan qiymati nima bo'lsa ana shuni teskarisiga o'zgartirib qo'ysin. Demak buning uchun to do completed ya'ni oldiga undoq belgisi qo'yib qo'ysak
Nima bu sen şimdi teskarisini görsen degen bir yok. Demek tushunarli gap. Agar bu holat bo'lmasa, else degan ya'ni return. Hop. State'ga o'zgarmasdan to do'ga to'g'ri. Mana bu narsaga o'ziga qaytib kelsin. Bo'ldi. Demak, mana shu kodni yozib ishlatib ko'ramiz. Umid qilaman, hech qanaqa xatosi yo'q. Demak, biz bu tomondan payload ichida ID jo'natyapmiz hamda mana shu state, ya'ni case toggle bo'lganda payload ichidan ID ni olganmiz. Ya'ni hozirgi datagi payloaddan kelayotgan datani solishtiramiz. Agar to'g'ri keladigan bo'lsa, mana bu to-do'ni ichidagi hamma ma'lumotlar kesindi. Faqat completed da qiymati o'zgarib qolsin. Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, return to-do o'z holiga qaytib kelsin. Update qilamiz. Demak, Apple. Apple keldi. Apple banana. Nikel. Agar biz Apple ustiga bosadigan bo'lsak, rangini ko'rib turibsizlar, qizil bo'ldi. Agar yana qayta bosadigan bo'lsak, ya'ni toggle olindi, Apple olinmadi. Olindi, olinmadi. Buni har bittasini state alohida ko'rib turganingizdek, agar biz bananani bosadigan bo'lsak, bananani state o'zgaryapti. Apple'ni bosadigan bo'lsak, Apple state o'zgaryapti. Xo'p, demak state'ni reducer orqali ishlatish tushundingizmi? Agar biz mana shu narsani delete funksiyasiga qo'yadigan bo'lsak-chi, ya'ni mana shu narsani ezganimizda o'chib ketish kerak. Bu yo'l juda oson. Ya'ni bu narsa mana bu narsa bilan bir xil funksiya jo'natadi. Faqat nomi biroz boshqacha bo'ladi. Yerda to'g'rimas delete deymiz. Qachonki case'da delete bo'ladigan bo'lsa, payload ID'sini bundan ham jo'natyapti, ya'ni ID'siga qarab uchiradi. Chunki mana bu yerda biz nomiga qarab Apple yoki bananani uchiradigan bo'lsak, agar bizda ikkita Apple bor deylik. İkilesini ham uchirib yuborish mumkin yoki ikkalasini ham uchirmasligi mumkin. Shunaqangi muammolarga uchrashmaslik uchun, demak biz doim ID'lardan foydalanamiz. Demak bu yerda dispatch delete degan funksiya jo'natyapmiz. Ana shu funksiyani bu yerda olib turib. Xo'p. Mana bu case bilan bu ham bu tomoni ham bir xil bo'ladi. Delete. Endi funksiya delete bo'lganda, xo'p. Biroz boshqacha bo'ladi. State filter. Filterda to-do keladi, ya'ni biz filter qolishimiz kerak, qaysi funksiya qolish kerak, qaysi biri qolmasligi kerak. To-do ID'si teng bo'lmasa, action payload payloaddan ID kelyapti. Ya'ni mana shu ID'ga teng bo'lganini chiqarib tashlaydi, ya'ni teng bo'lmagan qolsin degan ma'lumotni beradi filter. Ya'ni teng bo'lmagan qolsin, ya'ni mana bu payloaddan kelayotgan ID nima bo'lsa, ana shuni chiqarib tashlasin degan buyruq. Demak, bu yo'l juda simple. Filter degan mavzuni biz arrayli mavzu ustida o'tgan edik, agar ko'rmagan bo'lsangiz, yaxshilab takrorlab olishingiz mumkin. Demak, update qilamiz. Apple orange xo'p banana mik qo'shildi. Toggle qilamiz. Toggle ishlayapti. Agar biz Apple delete qiladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar, delete bo'lgan fruitni, mevani o'chirib tashlayapti. Agar biz bananani delete qiladigan bo'lsak, demak banana ham o'chadi. Orange delete qiladigan bo'lsak, demak orange ham o'chib ketadi. Mana shu reducer bo'ladi. Ya'ni biz reducerda boya ham aytdim, bitta to-do degan komponentga dispatch degan funksiyani o'zini yuborishimiz kifoya. Bunga ko'pgina funksiyalarni qayta-qayta yuborishga hojat qolmaydi. Use reducer mana shu holatlarda ishlatiladi.